salom do'stlar bilmas bilar kanaliga xush kelibsiz kanalda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'lib qo'yishni unutmang chunki bizda faqat foydali videolar bo'ladi do'stlar kommentariya yozib like bosib qo'llab turgan barchaga katta rahmat demoqchiman va men videoni boshlayman <Sessizlik> kelajagingiz va bugungi kuningiz haqida bilib olmoqchimisiz unda rasmga diqqat bilan qarang qaysi biri haqiqiy o'g'ri agar siz birinchi rasmni haqiqiy o'g'ri desangiz siz ko'pchilik inson uchun idealsiz atrofdagilar hurmatiga sazovorsiz hammaga birdek yoqishni uddalaysiz aqlingiz hammani lol qoldiradi ketingizdan odamlar ergashishadi maqsadingiz aniq va o'zingizga ishonasiz siz uchun to'siqlar yo'q agar siz ikkinchi rasmni haqiqiy o'g'ri deb hisoblasangiz siz mas'uliyatli va talabchan shaxssiz bekorchi gaplarni gapirmaysiz va bo'sh va'dalar ham bermaysiz atrofdagilar uchun ishonchli insonsiz hayotni juda ham yaxshi ko'rasiz yangiliklarga o'tsiz. sizdan yaxshi do'st chiqadi agar siz uchinchi rasmni haqiqiy o'g'ri deb hisoblasangiz siz odamlarga juda ham ishonuvchansiz ularni o'zingizdan ustun ko'rasiz juda ko'p marta odamlarga ishonib oxirda pant yegansiz endi ishonmayman deysiz deysizu lekin yana samimiy bo'lib ishonishda davom etaverasiz juda ham rahimdil va yordam berishni yaxshi ko'radigan odamsiz ko'pchilik dardini sizga aytsa yengillashadi ammo siz bu og'ir gaplarni uzoq vaqt unut olmay yuraverasiz agar siz to'rtinchi rasmni haqiqiy o'g'ri deb hisoblasangiz hayotdagi muammolarga tez va oson yechim topa olasiz ichki sezgingiz siz sizni aldamaydi sizni aldab ham bo'lmaydi odamlarning fikrlarini o'qiysiz go'yo hech qanaqa qiyinchilikdan qo'rqmaysiz bu iqtidorlaringiz bilan eng baland cho'qqilarni zabt eta olasiz xo'sh do'stim siz qaysi biri haqiqiy o'g'ri deb bilgan edingiz albatta kommentariyada yozib qoldiring agar video yoqqan bo'lsa layk bosib ushbu videoni duch kelgan odamga jo'nating albatta bu kanalimiz rivoji uchun agar apisaniya yoki kommentariyaga qarasangiz bizni telegram kanalimizning ham manzili bor u yerga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmang sizga tavsiya etilayotgan videolarni ham tomosha qiling e'tiboringiz uchun katta rahmat